Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Sirdaryo viloyatiga qancha marta chekanimiz dastakli olib kelib berdik. Radiatorli vilkalar 60 lik vilka, motor qismlari 200 kubalik, panjinni poshinalari bor mana. Oldi ko'rinish holatlari, magnitofon, kolonka hamma narsasi bor. Bakka 18 ta benzin ketadi. Kuzovlari 1.40 ga. 2 metrlik kuzov 1.5 tonna yuk oladigan qancha marta chekanimiz. 2000 km motor qismiga garantiya beramiz. O'zbekiston bo'lib zakazlarni qabul qilamiz, dostavka qilib yetkazdirib beramiz. Zapas bo'lmaguncha bor. Dostavkalarimiz bepul. O'sha tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar do'stlar, telefon orqali tushuntiramiz hammasini. Dostavka qilib yetkazdirib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Allaro tumanida joylashgan. O'sha kredit asosida oldi. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Davlat xizmatlaridan kirish parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Telefon nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. O'zi shunday yub Toshkent piyolasidan